Assalomu alaykum. Yaypan Jiguli Zapchas kanalimizga xush keldingiz. Ro'pa-rosa bir oy oldin 50 ta obunachimiz bor edi. Hammaga rahmat, hamma kuzatib borganlar uchun. Hozir mana 1100 ta bo'ldik. 1100 ta. Oilamiz yana ham kengayapti. Xudo xohlasa biz ham mashina solib kelib zapchast qilishdan to'xtaganimiz yo'q, akalar. Kimga nima kerak bo'lsa, Telegram gruppamiz bor. Instagram kanalimiz bor, akalar. Obuna bo'lib kuzatib boraverasizlar. Biz yangiliklardan to'xtamaymiz, xudo xohlasa. Endi hozir sizlar bilan kuzovlarimiz bilan tanishtiramiz. Kuzov so'ragan juda ko'p akalar. Kuzovlar yaxshilari bor. Bitta 02miz keluvdi, bilsalaring. O'sha 02mizni ertaga xudo xohlasa bitta akamizga sotildi. Yig'ib beriladi, xudo xohlasa usta bilan kelishildi. Kimga shunaqa Jigulini zapchastlari kerak bo'lsa, любитель lari kerak bo'lsa, bizda bor. Xudo xohlasa imkon qadar yaxshisini yetkazib berishni harakatini qilamiz. Bizda 07 kuzov akalar. 05 07 82 yil. Kimga kuzov kerak bo'lsa, mana shu ballonimizdan bir kampirlik bor. Bir kampirlik bor. Ichida 100 talik metanlari ham bor. Yana nimasi bu? 05 torpeda, 07 oynak. 07 oynak so'raganlar bor. 70 mingdan qilib beraman. 70 mingdan российский. Eshiklari. Eshiklari ham 07 eshiklar zo'r holatda. Mana bitta pachag'i bor, qolganlari yaxshi. Keyin nima keyin? 02miz kecha keluvdi, shu holatga keldi. Telegram gruppa nimadan kuzatganlar ham bor. Instagramdan. 02 hozir mana shu holatga keldi, akalar. Mana shu holatga keldi. O'laksa xo'rlar deydi. Shulari qoldi. Yana bu 06miz bor. Kuzov tugaganroq holatda 1 million qilib beraman. Shu turishini задний mosda ozgina ovoz bor. 1 million so'm qilib beraman kuzovni. Akalar. 1 million so'm qilib beramiz. Hammaga rahmat. Hozir Telegramga, Instagramga qanday ulanishni o'rgataman. Sizlarga kuzatib boringlar. Telegramga kiramiz, akalar. Mana boshidan qiling. Telegramga kiramiz. Telegramga kirgandan keyin bunaqa bular bo'lmasa reklama chiqib qoladi, o'tkazib yuboramiz. Qarang, kuchukcha K L Kelasinks yozamiz. EP Jiguli zapchastimiz kelib chiqadi. Bu gruppa bizniki, akalar. E'lon berish bepul. Faqat 5 ta odam qo'shilsa bo'ldi, mana. 5 ta odam qo'shilsa bo'ldi. Mana shu gruppada mashinani sotishlaring ham, olishlaring ham mumkin. Zapchastlarni ham sotsalaring bo'laveradi. Faqat dehqonlarga agar olib sotar, usta qanaqa zapchast sotadigan bo'lsangiz, o'zimga murojaat qilsangiz. Mana akalar. Endi Instagramga kiramiz. Instagramga lupaga bosib bu yerda San Sanjarbek qilib 031 mana birinchida chiqadi profilim. Mana 1062 ta bo'ldik. Bunda mayli mashina Jiguli sotiladigan video xabar nima qilsak ham bo'laveradi. Video bilan joylab chiqaramizda. Kimga qiziq bo'lsa, подписка tashlab qo'yamiz.